Biznes klassdan ikki xona 92 200 dollarga mana shu xonadonimiz sotuvga chiqdi. Kimga qiziq bo'lsa, bitta layk bosing, hammasini ko'rsatamiz. Shota Rustaveli ko'chasidamiz. To'g'ri, shaharning markaziga kirib ketasiz. Uyimiz esa Aziya Tashkent гостиница sining to'g'risidagi biznes klass. Ikkitadan liftlar bor, podyezlari keng. Uyni katta zalidamiz. Hamma remont, mebel texnikalari qilib qo'yilgan, kelib mazza qilib yashasangiz bo'ldi. Podyezddan kirish eshik, shkaflari qilingan. Uyimiz ikki xona, 45 kvadrat, 12 этажный biznes klass новостройка ni 9 etajda joylashgan. Bu yoqda bitta кухня si joylashgan. Hamma mebel texnikasi qo'yilgan. Bu yoqda esa kattagina спальни si. Bu videoni Yakkasaroydan biznes klass uy izlab yurgan tanishingizga jo'natib qo'ying. Uyimizni narxi 92 200 dollar. Подписка ni bosib, bemalol qo'ng'iroq qiling, bosing.